Hurmatli tadbirkorlar, faoliyatingizni kengaytirish, daromadingizni oshirish hamda soliq va bojxona imtiyozlaridan keng foydalanishni xohlaysizmi? Unda 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturiga qo'shiling. 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturini hayotga tatbiq etish maqsadida Respublika Savdo-sanoat palatasi tomonidan hamkor tadbirkor platformasi yaratildi. Ushbu platformadan foydalanish uchun telefon orqali SMS kod bilan tasdiqlangan holda ro'yxatdan o'tiladi hamda ommaviy ofertaga rozilik bildiriladi. Shundan so'ng korxonaning elektron raqamli imzosi kiritiladi. Shaxsiy kabinetda 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis bo'limiga kirib, ariza yaratish tugmasi bosiladi. Prezident farmonida ushbu dasturda ishtirok etadigan korxonalar tashkil etilganiga 2 yildan ko'p vaqt o'tgan bo'lishi hamda nizom jamg'armasida davlat ulushi bo'lmasligi shartligi belgilangan. Ushbu talablar dastur tomonidan avtomatik tarzda tekshiriladi. Shundan keyin ariza shakllantiriladi va xulosa berish uchun tegishli ligi bo'yicha hokim yordamchilariga yo'naltiriladi. Ariza qanoatlantirilganidan so'ng shartnoma tuziladi va huquqiy ekspertizadan o'tkazish uchun adliya organlariga yuboriladi. Shundan so'ng tadbirkor shartnomani imzolaydi. Tadbirkorning shaxsiy kabinetida sertifikat ko'rinadi va shu tariqa hamkor tadbirkorlar ushbu platformadan foydalana boshlaydilar. Hurmatli tadbirkorlar, imkoniyatni boy bermang. 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturining imtiyoz va imkoniyatlaridan foydalaning.